Ularda jigarimda juda ham muammo bor, jiravoylarim bor deyshadi va undan tashqari o't qopimda vobshe qilishlar bo'lyapti, dimlanishlar bo'lyapti, ash 10 tomonimiz sanchiq bo'lyapti deyshapti. Mana shu mahsulotni men juda ham ko'pchilikka berib kelyapman hozir. Sinovdan o'tib bo'ldi. Ko'rib turganingizdek, bu artishokni siropi bo'lar ekan. Mana shu mahsulotimizni 2 mahal iste'molini qilasiz. Allohning izidan bor-ku, mana ko'rsatgan jigaringiz mana shunaqangi ko'rinishda turadi. Shunaqangi holatga kelishni xohlasangiz, mana shu mahsulotni men sizlarga tavsiya etaman. Va undan tashqari o'timda juda ham ko'p dimlanish bo'lyapti Jahongir aka. Shunga ham birata tabiiyroq narsa ayting, bir arzonroq yo'lini deyishyapti. Mana ko'rib turganingizdek, besmертник. Mana shu mahsulotni mana olib keling, yaqinroq ko'rsating operatorimiz. Ichasiz, iste'molini qilasiz. Allohning izni bilan borku, o'tingizdagi dimlanishlar bormi yoki bo'lmasam qorinlaringiz dam bo'lib ketyaptimi? Mana shularni zo'r qiladi va ichingiz qotib qolayotgan bo'lsa, mana shularni ham zo'r qilib yurg'izib beradi. Ushbu mahsulotimizni iste'molini qilasiz. Bu tabiiy narsa. Hech qanaqa pomojniy effekti yo'q. Buni qanaqa tartib ichishingizni shu yerga kelganingizda chiroyli qilib tushuntirib